Davom etamiz. Samarqand viloyatida odil sudlov samaradorligini oshirish va huquqiy savodxonlik bo'yicha tadbir bo'lib o'tdi. Tafsilotlar navbatdagi reportajimizda. Samarqandlik fuqaro viloyat ichki ishlar boshqarmasi migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasini sudga berdi. Sud hujjatlariga ko'ra organ xodimlari da'vogarning 2 nafar farzandiga xorijga chiqish uchun biometrik pasportini uning roziligisiz rasmiylashtirib bergan. Sudning yakuniy qarori otaning da'vosini qanoatlantirishni lozim deb topdi. Migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish boshqarmasi voyaga yetmagan bolalar uchun pasportlarni rasmiylashtirib berishdagi xatti-harakatlar qonunga xilof deb topildi. Ko'proq keladigan nizolar, masalan, yosh farzandlariga, voyaga yetmagan farzandlariga yoki ona yoki ota bilan o'sha chet davlatga chiqib ketish jarayonida ota-onaning roziligi holatlari, rozilik berilish holatlari, demak, aynan ular faoliyatida foydalanadigan nizomlarda belgilangan bo'lsa-da, yo to'g'ri talqin qilmasligi, yoki buni to'g'ri bajarmasligi, yoki buni oqibatida bitta ota yo onani roziligisiz farzandlar chet davlatga chiqib ketganligi buni natijasida nizo kelib chiqishiga sabab bo'lyapti. Birgalikda ham amaliy Samarqand tumanlararo ma'muriy sudining sudyalari yuqoridagi holatlarning oldini olish maqsadida joylarda targ'ibot tadbirlarini o'tkazmoqda. Xuddi shunday tadbirlarning navbatdagisi Samarqand viloyat ichki ishlar boshqarmasining Samarqand akademik litseyida bo'lib o'tdi. Unda akademik litseyning o'quvchilari va o'qituvchilari, ichki ishlar organ xodimlari ishtirok etishdi. Xodimlar tomonidan ma'lum bir normativ hujjatlar talablariga, qonunlarga rioya etmaganlik holatlari kuzatilgan holatda ularni xatti-harakati, harakatsizligi qonunga xilof deb topilib, demak, majburiyatlar yuklanib kelayotgan holatlari bor amaliyotda. Shu kabi qonun buzilishlariga, kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik bo'yicha targ'ibot, tashkilot ishlari, ularda huquqiy bilim huquq madaniyatini yuksaltirish bo'yicha tushuntirishlar berib kelinmoqda. Bugungi mana o'tkazilgan tadbirimiz ham bevosita ichki ishlar bilan bog'liq. Uchrashuvda odil sudlov samaradorligini oshirish shu orqali xalqimizning sudlarga bo'lgan ishonchini mustahkamlash borasida amalga oshirilayotgan ishlar xususida fikr-mulohazalar bildirildi. Mutabar Nurmuhammedova, Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.